Endi target game obyektlariga sichqoncha yordamida bosilganda uni detect qilish xususiyatini yozamiz. Buning uchun skriptni ochib olamiz, target skriptini. On mouse down degan metod bor. On mouse down bu birorta obyekt ustida sichqoncha bilan borib kursor bilan bosadigan bo'lsangiz, o'sha on mouse down ishlaydi. Mana on mouse down. Qachon ishlaydi? Debug.log qilib tekshirib ko'rsak bo'ladi. Mouse clicked on the object. Har qanaqa obyekt ustiga borib sichqoncha bilan bosadigan bo'lsangiz, quyidagi tekst, demak, konsolga chiqadi. Mana tekshirib ko'rsak bo'ladi. Playni bosamiz. Obyektni ustiga bossak, on mouse click degan mana 3 marta bosdim, chiqdi. Boshqa joyga bossam chiqmaydi, aynan obyektga bossam chiqadi. Nimaga? Chunki on mouse down degan metod aynan o'sha target skriptiga yozilgan. Target skripti esa bu bizning o'sha good va bad obyektlarimiz hisoblanadi. Endi mishka bilan borib bosganimda, sichqoncha bilan bosganimda nima bo'lishi kerak? O'sha obyekt o'chib ketishi kerak. Destroy game object. Save. Endi qaytadan o'ynaymiz. Sichqoncha bilan bosganimizda obyekt o'chib ketishi kerak, destroy bo'lishi kerak. Mana o'chdi, demak, to'g'ri ishlayapti. Men torkni kamaytiraman, 2 qila qolamiz, chunki juda ham aylanib ketib qolyapti. Xo'sh, bu yerda yana bitta kamchiligi bor. Mana play qiladigan bo'lsak, obyektlarimizni men agar bosishga ulgurmasam, sinni to'ldirib tashlayapti-da obyekt, va agar kuzatadigan bo'lsak, mana ko'ryapmiz, ketyapti pastga qarab obyektlar. Va sinni obyekt to'ldirib tashlayapti. Bu yomon. Biz sinni tozalab turishimiz kerak. Keraksiz obyektlarni o'chirishimiz kerak, sinni keraksiz obyektlardan. Uning uchun mana sensor degan obyekt bor, pastda ko'rishimiz mumkin. Sensor obyekti mana collider qo'yilgan, box collider. Mana shu box collider turibdi bu yerda. Bu bizga mana shu obyektlar pastga tushib ketganda mana menga tegadi-yu, shu narsani tekshirish uchun ishlatiladi bizga. Demak, buning uchun biz yana o'sha boyagi target skriptini ochib olamiz va bu yerga on trigger enter chaqiramiz. On trigger enter ishlagan paytda destroy game object. Bu qachon ishlaydi? Qachonki boshqa bir trigger bilan urilganda ishlaydi bu obyektimiz. Test qilib ko'ramiz. Playni bosamiz. Mana sensorga kelyapti, obyekt o'chib ketyapti. Sinimizni hierarki mana ko'rib turibmiz, toza turibdi.